Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hozir sizlarga suv башня ni ko'rsataman. Bu birinchi suv башня miz. Bular 25 kubalik. Ichlarini ham ko'rsangiz bo'ladi, juda ham mustahkam va har bir chokilari juda ham aniqlik bilan qilinyapti. Ha, bunisi, bu ikkinchi suv башня miz. Buni kranlarini tayyor qilib qo'yishgan, bo'yoqlarini tayyor qilib qo'yishgan. Bugun erta chiqarib yuboramiz va bu yerda hozir uchinchi suv башня miz tayyorlanyapti. Bular Sirdaryoga, Gulistonga va Jizzaxga yo'l oladi. Siz ham O'zbekistonni istalgan nuqtasidan turib bemalol ёмкость lar, suv башня lar va osma kranlarga buyurtma berishingiz mumkin. Mega Metal bu sifat va mustahkamlikning chinakam uyg'unligi.